İnsanlarını rengli tasvirge alsanız, siz ulanın kimini tasvirge alasınız. İnsanlarını akkara tasvirge alsanız, siz ulanın dilini tasvirge alasınız. Ted Grant. Assalamu alaikum. Ben Abdurashid Begmatov. Oliy toifadagi teleoperator bugün sizin hizmetinizdeman. Bugünkü video dersimiz yorug'likka bag'ishlanadi. Yorug'lik iki türlü bo'ladi. Birincisi bu tabiiy yorug'lik, ikincisi sun'iy yorug'lik. Tabiiy yorug'lik bu quyosh. Sun'iy yorug'lik esa bu inson qo'li bilan yaratilgan yorituvchi asbob-uskunalar. Bunga misol qilib fonus, projektor, svetilnik va hokazolarni keltirishimiz mumkin. Tabiiy yorug'lik. Quyosh nuri atmosferadan o'tish mabonida bulutlar tufayli yoyilib ketadi. Shu tariqa biz kun mabonida osmonning rangini o'zgarishini kuzatib turamiz. Kunning o'rtasida havo molekulalari spektrning asosiy ko'k rangini yoyib yuboradi. Shu tufayli biz kunduzi osmonni ko'k rangda ko'ramiz. Quyosh chiqishi va botishida quyosh atmosferaning qalin qatlamini o'tish jarayonida spektrdagi qizil rangni tarqatadi. Shu tufayli biz osmonni qizg'ish rangda ko'ramiz. Atmosferadagi yoyilgan nurning hajmi to'lqin uzunligiga, masofasiga va atmosferaning iflosligiga bog'liq. Kun davomida quyosh harorati va rangi o'zgarib turadi. Misol uchun dengiz ustida charaqlab turgan quyoshning harorati boshqa joydagi quyosh haroratidan ancha farq qiladi. Quyosh turli obyektlarga nur taratib, ulardan nur qaytaradi. Birinchi qarashda tabiiy yorug'likda tasvirga olish juda oson tuyuladi. Lekin amalda quyosh yorug'ligida tasvirga olish juda mushkul ish. Bu yorug'lik murakkab va o'zgaruvchan. Tabiiy yorug'likning tabiatini tushunmasdan turib tasvirga olish juda ham qiyin. Quyosh yorug'ligi kun davomida, yil davomida, ob-havo o'zgarishida juda keng sharoitda o'zgaruvchan. Yana tabiiy yorug'likning xarakteristikasiga atrof muhitdagi qor, qum va dengizni nur qaytarish xususiyatlari ham bog'liq. Nur qaytarish natijasida soya chuqurligi, kontrasti kuchsizlantiriladi va predmetlar rangini o'zgartiradi. Quyosh nurini sifatlarini o'z foydasiga ishlata bilish bu fotografning asosiy vazifasidir. Tabiiy yorug'lik tasvirga olinayotgan obyektni shaklini, fakturasini va rangini ko'rsatib beradi. Quyosh nuri, kamera va yoritilayotgan predmetlarga qanday yo'nalish ham katta ahamiyatga ega. Quyosh nuri to'g'ri obyektivga qarab tushadigan bo'lsa, u tasvirni buzadi. Lekin qarshi nurni to'g'ri ishlatishni yo'lga qo'ysak, biz siluet tasvir hosil qilamiz. Quyosh nuri kamera orqasida. Biz ortiqcha soyalardan qutulamiz. Lekin kengligini ploski, ya'ni tekis qilib qo'yadi. Ko'pincha tabiiy bokovoy yorug'lik ishlatiladi. Bu quyosh yorug'ligi kamera orqasida, lekin kamera optik o'siga nisbatan yong'oqda, ya'ni taxminan 45 darajada. Bunday yorug'lik obyektni hajmini, fakturasini ko'rsatib beradi. Bunday yorug'lik portret, peyzaj va arxitektura syomkalarida tasvirga olish tavsiya qilinadi. Sifatli tasvirga olish uchun har bir fotograf kun mobaynida tabiiy yorug'lik o'z xarakteristikasini qanday o'zgartirishini bilishi lozim. Shu tufayli ma'lum bir sujetni tasvirga olish uchun kerakli bir vaqtni tanlash kerak. Tong saharda quyosh chiqadi. Shudring tushadi. Va hamma obyektlarni nam bosadi. Bu vaqtda yorug'lik xarakteristikasi juda tez o'zgaradi. Tongdagi yorug'lik tasvirga yoqimli ko'kimtir attenik beradi. Past yoyilgan tuman yoyilgan soyalarni hosil qiladi. Bunday yo'nalishda ochiq peyzaj, suv sathini va arxitektura binolarini tasvirga olish maslahat beriladi. Shahar sharoitida, saharda havo changdan tozalanayotgandek bo'lib, shaffof holga keladi. Va tabiiy yorug'lik predmetlarning ustki qatlamini yaltiroq qilib,
fotosuratni efektli tarzda ko'rsatadi. Tongdagi tabiiy yorug'likning fotografiyadagi 3-chi o'lchamni ko'rsatish uchun ishlatsa bo'ladi. Ayni shu paytda portretni tasvirga olish tavsiya qilinadi, chunki ertalab inson terisi silliq va yangi ko'rinishda bo'ladi. Peshin payti syomka uchun kam ishlatiladi. Chunki boshimiz ustida charaqlab turgan quyosh qo'pol qilib etganda atrofni o'ldiradi va fotografiya uchun hech qanday badiiy effekt bermaydi. Lekin shu damda kontrast tasvir olish imkoniyati tug'iladi. Shom payti quyosh nuri yengil ko'kimtur tumanni kechib o'tadi. Sirek tuman yorug'likni ozgina so'ndiradi va atrof muhitga zerikarli oqshom ko'rinishini beradi va tasvirda original effekt paydo bo'ladi. Quyosh botishida yorug'likka issiqroq nur berishga ega bo'lib, shirali nur tarqatadi. Quyosh botishida qizil nur taratib, atrof muhitdagi predmetlarga pushti tus beradi. Osmon ustki qismi shu damda ko'kimtur bo'lib qoladi va effektli yorug'lik kartinasi hosil bo'ladi. Syomka jarayonida badiiy effektga erishish uchun quyosh nurini qaytaruvchilarini eslab o'tamiz. Oddiy qum quyosh nurini yoyib, unga issiq ko'rinish beradi. Ko'k osmon yorug'ligi qor qatlamidan qaytib ko'kimtur tus oladi. Suv sathi ham quyosh nurini juda yaxshi qaytaradi. Lekin suv ustidagi xavotirlik nur qaytarish protsessini tezda o'zgartiradi. Qoramtir yer qatlami, xarsang toshlar, daraxtlar yorug'likni yutuvchi rolini bajaradi. Demak, tabiiy yorug'lik xarakteristikasiga klimatik sharoit, ob-havo, kun vaqti, yil vaqti o'z ta'sirini ko'rsatadi. Yorug'lik rang xarakteristikasi. To'qnashayotgan yorug'lik manbalari tabiatda bir-biridan farq qiladi. Turli priborlarni yonma-yon qo'ysak, bu farq juda yaxshi seziladi. Misol uchun, nakal lampalari kunduzgi yorug'likka nisbatan sariq rang taratadi. Luminescent lampalar ko'k, sariq va pushti rang taratadi. Lekin obyektni bitta rangdan yoritsak, bizning ko'zimiz bu rang xarakteristikasini juda yaxshi sezadi. Bizning ko'zimizning bu xususiyati atrof muhitdagi predmetlarning xohlagan rangini aniqlay oladi. Lekin kamera bu xususiyatdan mahrum. Shuning uchun uni rang sezish xususiyatini oq balans orqali moslashtiramiz. Oq balans bu ko'k, yashil va qizil nurlarni matritsaga yuborish jarayoni. Masalan, kunduzgi yorug'lik spektrida ko'k, yashil va qizil ranglar bir xil bo'lsa, matritsaning sezgirligi ham shu ranglarga bir xil bo'lsa, svetoperedacha tabiiy chiqadi. Yashil rang yashil chiqadi, ko'k rang ko'k chiqadi. Aynan shuni biz tabiiy rang deb tushunamiz. Kameralarda oq balansni avtomat rejimi ham bor. Lekin avtomat rejimi ko'pincha xatolikka yo'l qo'yadi. Eng zamonaviy elektronika ham inson miyasi va hayotiy tajribasi oldida ojiz. Shuning uchun professional tasvirchilar avtomat rejimini deyarli ishlatishmaydi. Oq balans oq rangli qog'ozga yoki kul rangli kartaga olinadi. Bu bizga svetoperedachani ideal holatda beradi. Yorug'lik manbasining rang haroratini o'lchash uchun biz Kelvin shkalasidan foydalanamiz. Misol uchun oddiy shag'amni yonib turgan holatini ko'rsak, taxminan 1900 Kelvin beradi. Uyimizdagi oddiy bitovoy lampochka 2500 Kelvin beradi. Quyosh chiqishi taxminan 3000 Kelvin beradi. Studiyada ishlatiladigan aksariyat yorituvchi priborlar 3200 Kelvin beradi. Kunduzi quyoshning normal holati 5500 Kelvin beradi. Havo bulut paytida taxminan 6500-7000 Kelvin beriladi.
Umman üstüde çaraklayıp durgan kıyaş, ya ki karlı tağı üstüde çaraklayıp durgan kıyaş, tahminen 10.000 kelvin beradi. Bu hamma kelvin derecesi tahmini. Bana kısa video dersimiz mabaynıdı, yorug'lik karakteristikasını çündürüp öttü. Keyingi derslerimizde bu mavzunu devam ettiremiz. Eğer sizlerge makul bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosing ve bizni kanalımızga obuna bo'ling. Keyingi derslerde görüşkünce hayır.